Rahmat, salomat bo'ling. Xudo. Muhammad Solihning to'yidan esdalik qolsin. Ergashevga qarab o'tiring. Nima jon demayaptimi? Ketadigan, erta ketadiganlarni videoga olmayman. Ikkini bersa ketadi. Boshqalarda ish yo'q. To'rt ish bor. Endi hozir biz mahallada bo'linib ketgan, masalan, 300 o'rinli to'yxonamiz, 150 ta odam bo'ladi. Sen tushib qolaylik videoyingizga. Sen uzoqlardalar o'shanda sig'adi. Ha, ha, bemalol ikkovimiz. Shunaqa qilyapti. Bir soat o'tirdi yeb ichganda. Sen marajniy o'tirib, mana bir soat o'tirdi yeb. Skritli kameralar ishlamayapti bugun. Kunlar ajrashib ketyapti, to'g'ri ketib qolyapti. Слишком наглый. Ashaqqa o'tirib arzimni olmay kelibman, qaranglar. Mana bu yaqinlarda olib kelmanga. Mana. Azim degan bola ana shu bola bo'ladi. Yoshlar, yoshlar baxtli, saodatli bo'lsin. Hamma sog' salomat bo'lsin. Bitta aqllisi san bo'lding mana. Gapir. Hammani nomidan. Ha. Endi hammani nomini gapirib qo'ymasam, endi qolganlar hali omiroq lekin xursand, bilasan qolganlarni omilligini. O'shaning uchun man tabriklab qo'yapman. Yoshlar baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin, hammamiz to'yga yetkazsin. Nima deding, xursand? Like bosib, tasdiqlab qo'ygan SMS-ini kutaman. Qo'qonlik qiz o'ynab. Qo'qonlik qiz bilan ashula o'ynab. O'rtam ikkovimiz olib qo'ydik, ha? Endi olib qo'ying endi. Do'stlar, Qaranglar. salomat bo'linglar. Alohida rasman qilib qo'yapman bak. Rabbijon. Rabbandamiz, ha? Ha, Rabbandamiz. Solijon. Yoshlarga Yoshlarimizga baxt, Baxt saodat tilaymiz. Doim baxtli bo'lsin, o'zlarini o'zlari ko'payishsin. Ishlariga, kasb-korlariga baraka bersin. O'sha qarisin. O'g'il to'ylarida ham keling. Ey rahmat. Solijon Baraka avvalo toping. o'zi baxtli, o'zini ishi yaxshi yursin. Bola chaqani baxtiga. Sog' bo'ling. O'rtoqlarga sog'lik, omonlik, mana shunaqa yaxshi kunlar tilaymiz. Sog' bo'ling.